aziz kuzatuvchilar kanalga a'zo bo'lib qo'ng'iroqchani bossing asosiy videolarimizga layk like bosib do'stlaringizga ham ulashing bu bilan siz han ekademi o'zbekning rivojlanishiga va ommalashishiga o'z hissangizni qo'shgan bo'lasiz bugungi darsimiz davomida biz siz bilan restriktiv kardiomiaga olib keluvchi kasalliklar bu kasallikning rivojlanish patofiziologik mexanizmi hamda uni tashxisotiga yordam beruvchi diagnostik usullar xususida so'z yuritamiz keling restriktiv kardiomeopatiyaga batafsil to'xtalishdan oldin normadagi yurakning fiziologik sikli bilan qisqacha tanishib olsak buning uchun esa bizga avvalgi darsimiz davomida o'rgangan ma'lumotlarimiz yordam beradi demak ekranimizdagi mana bu tasvirda bizda yurakning sistola davri tasvirlangan Yu Yü normada yurak sistola va diastola davrlaridan iborat bo'ladi Sistola davrida yurakning qorinchalari devorini tashkil etuvchi mushaklar qisqaradi va qorinchalar bo'shlig'idagi qon demak tashqariga ya'ni qon tomirlarga chiqarib beriladi bu davrda ko'rib turganimizdek atrk yopiq hamda yarim oysimon klapanlar esa ochilgan bo'ladi sistola davri tugaganidan keyin bizda yarim osmon klapanlar yopiladi va izovolumetrik bo'shashish davri boshlanadi bu davrda demin qisqargan qorincha devorini mushaklari bo'shashadi va diastola davriga tayyorlanadi va ko'rib turganimizdek bu paytda qorinchalar atrofidagi barcha klapillar ya'ni yarimoysmon klapillar ham atrivintruklar klapillar ham yopilgan bo'ladi izovolumetrik bo'shashish davridan keyin bizda diastela davri boshlanadi diastelada atr klapanlar ochiladi va bo'lmachalar bo'shlig'idagi qon qorinchalarga o'ta boshlaydi va mana bu yerda ko'rib turganimizdek qorinchalar qon bilan to'la boshlaydi va undan keyin qorinchalar to'liq qon bilan to'lgandan keyin bizda izovolumetrik qisqarish davri boshlanadi bu davr davomida demak qorincha devorini tashkil etuvchi mushaklar qisqaradi va qorinchalar bo'shlig'idagi bosim ortadi bu esa bosimning avortadagi bosimga tenglashishiga va mana bu klapнlarning ochilishiga yordam beradi yurakning normadagi fiziologik mexanizmi bilan ham tanishib oldik demak yurak diastola davrida qon bilan uning qorinchalari to'ladi qorinchalar diastola davrida qon bilan to'lganida ularning o'lchami sezilarli darajada kattalashgan bo'ladi qorinchalar o'lchamining bu tarzda o'zgarishiga sabab ular bo'shlig'idagi qon miqdori ortdi va endi yurak qisqarganida ko'p miqdordagi ya'ni yetarlicha qonni qon tomirlariga haydab bera oladi restriktiv kardio miopatiyada esa yurakning mana bu qorinchatlari devorini tashkil etuvchi mushaklar qattiqlashgan bo'ladi ya'ni mana bu tarzda belgilab oladigan bo'lsak bu bizga mushaklarning qattiqlashganligini ifodalashga yordam beradi yurak mushaklari qattiqlashganligi hisobiga ular diassla davrida yetarlicha kengaya olmaydi yurak qorinchalari bo'shlig'i yetarlicha kengaymasa ular sistola davrida yetarlicha qon bilan to'lmaydi qorincha devorini tashkil etuvchi mushaklar yetarlicha kengaymasa qorincha bo'shlig'i kengaymaydi va diastola davrida bo'lmachalardan qorinchalarga yetarlicha qon o'tmaydi buning natijasida yurak sistola davrida qisqarganida juda ham kam miqdordagi qonni qon tomirlarga haydab berishi mumkin bo'ladi bu esa organizmning to'qima va hujayralarning ehtiyojini qondirish uchun yetarli bo'lmaydi xo'sh qanday omillar qorinchalar devorini tashkil etuvchi mushaklarning qattiqlashishiga olib keladi keling shular xususida ham to'xtalib o'tsak restriktiv kardiomiopatiya so'zi tarkibidagi kardiomipatiyani qismlarga bo'lib oladigan bo'lsak kardio bu yurak mio mushak patiya esa kasallik degan ma'nolarni bildiradi ya'ni kardiomiopatiya bu yurak mushagining kasalligi degan ma'noga ega tabiiyki restriktiv kardio ya'ni yurak mushaklarini kasalligi natijasida yurak mushaklarida yuzaga kelgan o'zgarishlar tufayli yurakning ishi buziladi yurak ishining buzilishiga sabab ya'ni restriktiv kardiomipatiyada yurak ishini buzilishiga sabab bu yurak devorini tashkil etuvchi mushak to'qimasining fibroz ya'ni chandiq to'qima bilan o'rin almashishiga bog'liq bo'ladi qanday ta'sirlar natijasida mushak to'qimasi fibroz to'qima bilan o'rin almashadi bu nurlanish natijasida bo'lishi mumkin nurlanish o'z navbatida demak turli zavodlarda yuzaga kelishi mumkin yoki biz bemorlarda ya'ni saraton bilan kasallangan bemorlarda nurlanish terapiyasi o'tkazadigan bo'lsak ularda asorat sifatida restriktiv kardiomiopatiya ham rivojlanishi mumkin ekan ayrim hollarda esa restriktiv kardio yurak mushaklarining fibroz ya'ni chandiq to'qima bilan o'rin almashinishi bu idiopatik bo'ladi idiopatik deyilishiga sabab bemorda restriktiv kardiomioptiya to'liq aniqlandi lekin uning sababini aniqlash imkoni bo'lmadi mana shu holatda biz bemorlarda restriktiv demak idiopatik restriktiv kardiomiopatiya bor deb tashxis qo'yamiz restriktiv kardiomiopatiyaga olib keluvchi navbatdagi sabab bu infiltratsiya xo'sh infiltratsiya bu nima yoki nimalar infiltratsiyaga olib keladi birinchisi bu amiloidoz amiloidoz bu turli to'qimalarda oqsil molekulalarining to'planib qolishi natijasida yuzaga keladi amiloidoz natijasida yurak mushak qavati orasida oqsil molekulalari to'planib qoladi va bu yurak mushagining qattiqlashishiga olib keladi yoki sarkaidozni no olishimiz mumkin sarkaidoz kasalligida turli granuliomalar hosil bo'ladi va bu granuliomalar mana shu mushak qavatida yallig'lanish yuzaga keltiradi yallig'lanish natijasida mushak to'qimasi sekin astalik bilan biriktiruvchi to'qima bilan o'rin almashinib boradi shu bilan birgalikda turli tug'ma metabolik buzilishlar ham demak restriktiv kardiomiopatiyaga olib kelishi mumkin metabolik buzilishlar bu tug'ma genetik kasalliklar hisoblanadi metabolik buzilishlar natijasida metabolizmning turli mahsulotlari tananing turli qismlarida jumladan yurakning mushak qavatida ham to'planib qoladi bu esa yurak mushak qavatining qattiqlashishiga va uni cho'ziluvchanligining kamayib ketishiga olib keladi yoki gemoxromatoz kasalligini olaylik gemoxromatoz kasalligi bu organizmda temir depozitlarining to'planib qolishi bilan kechuvchi kasallik hisoblanadi gemoxromatoz natijasida yurakning mushak qavatida ham temir depozitlari to'planishi va bu o'z navbatida yurak devorini tashkil etuvchi mushaklarning qattiqlashishiga va yurakni cho'ziluvchanligining kamayib restriktiv kardiomeopatiya rivojlanishiga olib kelishi mumkin endi qorinchalar devorini tashkil etuvchi mushaklar qattiqlashganda qanday o'zgarish yuzaga kelishiga to'xtalib o'tsak qorinchalar devorini tashkil etuvchi mushaklar qattiqlashganida bu mushaklar diastola davrida yetarlicha kengayib bo'shasha olmaydi bu mushaklar yetarlicha kengaymasa qorinchalar bo'shlig'i ham kengaymaydi va bu yerda joy kam bo'ladi joy qancha kam bo'lsa bo'lmachalardan shuncha kam miqdordagi qon qorinchalarga o'tadi va to'lish keskin kamayib ketadi to'lish kamayib ketishi natijasida bu bemorlarda yuzaga keladigan belgilar jastalik yurak yetishmovchiligida yuzaga keladigan belgilar bilan bir xil bo'ladi bo'lmachalardan qonning kam miqdordagi qismi qorinchalarga o'tishi natijasida bu bemorlarda sekin astalik bilan bo'lmachalarning keskin kattalashib ketishi qon bilan <imitation> to'lishi va qonning esa tanani boshqa qismlarida to'planishi yuzaga kelishi mumkin masalan aytaylik yurakning chap bo'lmachasiga qon o'pkalardan keladi agarda qorincha yetarlicha qonni haydab bera olmasa mana bu bo'lmachalar o'pkalardagi qonni yetarlicha so'rib ola olmaydi buning natijasida bemorlarda o'pka dimlanishi yuzaga keladi o'pka dimlanishi yoki o'ng bo'lmachani no olaylik agarda o'ng qorincha yetarlicha qonni qon tomirlariga haydab bera olmasa butun tanadan kelayotgan qonning o'ng bo'lmacha tomonidan so'rib olinishi qiyinlashadi buning natijasida qon tanani pastki qismlarda to'planib qoladi va bemorlarda asit tanadagi shishlar va yana boshqa bir qancha belgilar bo'yin sohasidagi venalarning kengayishi kabi belgilar yuzaga keladi demak bu restriktiv kardiomiopatiyaga olib keluvchi asosiy patofiziologik mexanizm edi endi esa bu kasallikni qanday qilib tashxislashimizga ham to'xtalib o'tsak buning uchun bizga bir qancha diagnostik usullar ya'ni tekshiruv usullari yordam beradi birinchi navbatda biz bemorning shikoyatlarini tinglashimiz bemordan anamnez yig'ishimiz hamda bemorni obyektiv ko'rikdan o'tkazishimiz kerak bo'ladi yig'ilgan barcha ma'lumotlarni tekshirib chiqiladigan bo'lsa bu bemordagi belgilar yurak yetishmovchiligiga xos belgilar bo'lib chiqadi va o'z navbatida biz tekshiruvni davom ettiramiz va bir qancha turli tekshiruvlarga murojaat qilamiz biz bemordan laborator tahlillar olamiz ammo laborator o'zgarishlar hech qanday natija bermaydi demak laborator tekshiruvi restriktiv kardiomiopatiyada informativ tekshiruv emas ekan navbatdagi tekshiruv bu ko'krak qafasi rentgenografiyasi ko'krak qafasi rentgenografiyasida bu bemorlarda biz o'pka shisishi belgilarini aniqlashimiz mumkin sababi yuqorida aytib o'tdik chap bo'lmacha qonni yetarlicha so'rib olmasligi natijasida qon o'pkalarda to'planib qoladi ya'ni o'pka dimlanishi yuzaga keladi va o'z navbatida qon tomirlardagi bosim ortishi natijasida gidrostatik kuchlar hisobiga qon tomir bo'shlig'idagi suyuqlik o'pka to'qimasiga o'ta boshlaydi va bu o'pka ishishi belgilari yuzaga kelishiga olib keladi demak bu bemorlarda biz ko'krak qafasi rentgenografiya tekshiruvidan o'pka hshini aniqlaymiz hamda yurak o'lchamlarining normada ekanligini aniqlaymiz sababi yurak o'lchami o'zgargani yo'q faqatgina o'pka ishishi yuzaga keldi Dilatatsion kardiomiopatiya kardiomiopatiyada yoki miokardiyda esa o'pka shish keladi ammo bu kasalliklarda yurakning o'lchami ham o'zgargan bo'ladi o'z navbatida ko'krak qafasi rentgenografiyasi bizga differensial diagnostikada ham yordam berar ekan navbatdagi tekshiruv bu ekg tekshiruvi hisoblanadi ekg tekshiruvini no olib demak qog'ozchaga qaraydigan bo'lsak bu bemorlarda QRS kompleksining amplitudasi ya'ni balandligining pasayganligini ko'rishimiz mumkin bo'ladi va biz o'z navbatida keyingi tekshiruvlarga murojaat qilamiz bizda bir qancha ixtisoslashgan tekshiruvlar bor bu tekshiruvlar restriktiv kardiomeopatiya diagnostikasida ko'p informativ tekshiruvlar hisoblanadi xo xo'sh bu tekshiruvlar qanday tekshiruvlardan iborat birinchisi va eng muhim bo'lgani bu bizda exo kardiografiya tekshiruvi hisoblanadi exo kardiografiya tekshiruvi biz bilamiz tovush to'lqinlaridan foydalangan holatda yurak ishini aniqlashga yordam beradi exo kari graiy tekshiruvini agarda biz restriktiv kardiomiopatiyasi bor bemorni o'tkazadigan bo'lsak qorincha qalinligi ortganligini aniqlashimiz mumkin shu bilan birgalikda bu bemorlarda bi atrial kattalashuv aniqlanishi ham mumkin bi atrial bu har ikkala bo'lmachalarning bir vaqtda kengayishi mana bu yerda plyus minus qo'yilishiga sabab bu belgi aniqlanishi ham mumkin aniqlanmasligi ham mumkin hamda eng diqqat qaratishimiz kerak bo'lgan jihati exokardiografiya bizga yurakning haydash fraksiyasini hisoblashga yordam beradi restriktiv kardiomiopatiya kasalligida esa bemorlarda haydash fraksiyasi normada bo'ladi sababi yurakka o'zi ya'ni qorinchalarga kam qon tushyapti va mana shu qonni yi hammasi yetarlicha haydab berilyapti ammo umumiy organizmning qonga bo'lgan ehtiyoji ta'minlanmayapti lekin yurakni o'zi ishi jihatidan haydash fraksiyasi normada bo'lyapti demak mana shu haydash fraksiyasini ham e'tiborga olib qo'yishimiz kerak bo'ladi navbatdagi tekshiruv bizda angiogramma tekshiruvi hisoblanadi angiogramma tekshiruvi yurakni qon bilan ta'minlovchi toch tomirlarning holati haqida ma'lumot beradi bu esa bemorda demak turli ishemik kasalliklar miokard infarktini istisno qilishga yordam beradi hamda mrt tekshiruvi ham bizga yordam berishi mumkin mrt tekshiruvi bu bemordagi restriktiv kardiomiopatiyada yuzaga kelgan belgilarni perikarditda yuzaga keladigan belgilardan ajratib olish uchun muhim hisoblanadi bilamiz perikardit kasalligida perikard bo'shlig'ida suyuqlik to'planib qoladi va mana shu suyuqlik natijasida yurakning kengayishi va uni qon bilan to'lishi kamayib ketadi ya'ni perikarditda ham diestalik yurak yetishmovchiligi belgilari yuzaga keladi aynan mrt tekshiruvi bizga perikardit kasalligini istisno qilishga yordam berar ekan navbatdagi tekshiruv usuli esa bu biopsiya hisoblanadi restriktiv kardiomiopatiyada biopsiya o'tkazish juda ham muhim ahamiyatga ega emas va bu deyarli qo'llanilmaydi ammo biopsiya olib tekshirib ko'riladigan bo'lsa biz yurak to'qimasida ya'ni mushak qavatida yuzaga kelgan o'zgarishlarni aniqlashimiz mumkin bo'ladi restriktiv kardiomiopatiyaga olib kelgan sabablarning turiga ko'ra biopsiyada olinadigan natijalar turlicha bo'lishi mumkin demak bu ixtisoslashgan tekshiruvlar edi ko'rib turganingizdek bugungi darsimiz davomida biz siz bilan restriktiv kardiomiopatiyaning patofiziologik mexanizmi hamda bu kasallikning tashxisiga yordam beruvchi turli diagnostik usullar xususida so'z yuritdik